yutug'inglarni mana shu kutib olganda biz chiroyli chiroyli qo'shnilar bilan sizlarni kutib olamiz. Sizlarga omad. Yana bir bor nima deyman, chin ko'ngildan tabriklayman, sog' salomat bo'linglar. Qo'shimcha qilaman, paralimpiya sportchilari, oltin olib kelgan sportchilarni barchasiga, kumush olib kelgan barchasiga Alisher Uzmetov to'ylarida xizmat qildiradi. Yonimda Umar Shamsiyev, Jo'rabek Jo'rayev bo'ladi. Hammasi sizlar uchun.